Rabiul Avval ayını Cümle-i Mumin alohida ehtirom bilan qarshi olishadi. Sababi mazkur oyning 12-kechasida ikki olam sarvari Payg'ambarimiz alayhissalom tavallud topgan bo'lib, bu kecha sharofatidan butun bir oy sharafli sanaladi. Shunga ko'ra, ushbu sharafli oyda musulmon diyorlari mavlid marosimlari o'tkazishadi. Tumanimizning Toshko'prik jami masjidida ham mavlid o'tkazildi. Unda Xo'ja Ziyoviddin jami masjidi imom noibi, tumanimizdagi bir qator qorilar hamda hoji otaxon va onaxonlar ishtirok etdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tug'ilgan oylari, Ziyodullah domla, Muzaffar domla, Qonmurod domla, Burhoniddin domla, mana bu kishilar kelib, bizning masjidimizda shu mavlidi sharifni o'qib, aholiga tushuntirib, jamoatga tushuntirib berdi. Mana bizlarda namozxonlar emas, biz hoji onalarda aytganmiz, quni qo'shnilarda aytganmiz. Shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'layotgan har bir insonni chaqirganmiz. Inshaalloh mana kelishdi, qatnashyapti. Nihoyatda yaxshi sababiki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamda biz shu o'zimizni otamizdan ham, onamizdan ham, farzandlarimizdan ham yaxshi ko'rishimiz kerak. Shunda komil musulmon bo'lamiz, mu'min musulmon bo'lamiz. Marosimda tilovatlar qilinib, olamlar sarvarishi aniga salovat va nashidalar aytildi. Mana hoji otalar, hoji onalar, namozxonlar va boshqacha kutib olamiz bu oyda. Mana shu oyda bir Allohdan so'raymiz, hamma baraka xayr bering, bolalarimizga insof taq bering, baraka, har xil yaxshi narsalar niyat qilamiz. Mana shu mana mavlid oyi uyushtirgan mana shu hoji otaga ham rahmat. Sadaqalari, ihsonlari Allohim qabulida qabul bo'lsin. Mavlid nihoyasida xush duolar qilinib, dasturxonga osh tortildi. Sherbek Boboqulov, Jonbek Abloqulov, Paxtachi Media uchun.